Har kuni minglab insonlar telefonini qo'liga oladi. Kimdir savol beradi, kimdir e'tiroz bildiradi. Kimdir esa birgina izoh bilan butun tizimga baho beradi. Ba'zida haqli tanqid bo'ladi, ba'zida tushunmovchilik, ba'zida esa haqiqatga to'g'ri kelmaydigan fikrlar, hatto shaxsiyatga tegadigan og'ir so'zlar ham. Biz ularni ko'ramiz, o'qiymiz, eshitamiz va eng muhimi e'tiborsiz qoldirmaymiz. Chunki biz uchun har bir murojaat oddiy hujjat emas, bu insonning ishonchi, bu oilaning umidi, bu yillar davomida yechim kutayotgan masala bo'lishi mumkin. Shuning uchun har bir murojaat ortida avvalo insonni ko'ramiz. Bizning ishimiz ko'p hollarda kameraga tushmaydi. U arxiv javollari orasida, elektron bazalarda, dala o'lchovlarida, fuqarolar qabullarida, sayyor uchrashuvlarda, sud hujjatlari va qonun satrlari orasida davom etadi. Ba'zan birgina masalani hal qilish uchun o'nlab hujjatlar o'rganiladi. Bir necha tashkilot bilan hamkorlik qilinadi, joyiga chiqiladi, qayta tekshiriladi. Qonun yana bir bor varaqlanadi. Chunki har bir qarorning ortida inson taqdiri turadi. Biz hamma murojaat bir kunda hal bo'ladi demaymiz. Bunga va'da ham bermaymiz, chunki ayrim masalalar vaqt talab qiladi, aniqlik talab qiladi, lekin bitta narsaga va'da bera olamiz. Hech bir murojaat e'tiborsiz qolmaydi. Biz mukammal emasmiz. Guruch kurmaksiz bo'lmaganidek tizimda ham ayrim kamchiliklar uchrab turadi. Ba'zida xodim xato qiladi, ba'zida mas'uliyatsizlik kuzatiladi, ba'zida fuqaroning haqli e'tirozi bo'ladi. Biz bunday holatlarni yashirmaymiz, oqlamaymiz, ustidan shunchaki chiziq tortmaymiz. Har bir holat o'rganiladi, xizmat tekshiruvi o'tkaziladi, qonun ustuvorligi ta'minlanadi, aybdor javobgarlikka tortiladi. Chunki bizning maqsadimiz kamchilikni yashirish emas, balki uni bartaraf etishdir. Shu bilan birga har kuni minglab insonlarning murojaatlari ijobiy hal etilmoqda. Yillar davom etib kelgan muammoli masalalar o'z yechimini topmoqda. Fuqarolar o'z mulkiga qonuniy hujjat olmoqda. Tadbirkorlar faoliyatini davom ettiryapti. Oilalar o'zining mulkiga egalik huquqini tiklamoqda. Bu ishlarning ko'pi ijtimoiy tarmoqlarda ko'rinmaydi. Chunki odatda odam muammosi hal bo'lgach, u aksariyat hollarda gapirmaydi, shunchaki yashashda davom etadi. Lekin biz o'sha davom etayotgan hayotni ko'ramiz. Ana shu bizning eng katta natijamiz. Tanqid biz uchun to'siq emas, u mas'uliyatni yana bir bor eslatadigan ovoz. Har bir haqli e'tiroz bizni o'z ustimizda ko'proq ishlashga undaydi. Har bir adolatli fikr tizimni yanada yaxshilashga xizmat qiladi. Bizning maqsadimiz internetdagi bahslarda g'olib chiqish emas, bizning maqsadimiz inson ishonchini qozonish. Bu esa izohlar bilan emas, amaliy ishlar bilan erishiladi. Shuning uchun biz bugun ham ishlayapmiz, ertaga ham ishlaymiz. Har bir murojaatni eshitishda, har bir masalani qonun doirasida hal etishda, har bir insonning huquqini himoya qilishda biz mukammal bo'lishni emas, har kuni kechagidan yaxshiroq bo'lishni maqsad qilganmiz. Chunki ishonch gap bilan emas, mehnat bilan qozoniladi. Biz ishlayapmiz. Yillar davomida mamlakatimizda minglab fuqarolar o'zlari yashayotgan uy-joylarga bo'lgan huquqlarni to'liq rasmiylashtira olmasdan kelgan. Bunga ayrim hollarda yer uchastkalarining o'zboshimchalik bilan egallab olinishi, ajratilgan maydondan ortiqcha foydalanilishi yoki turli sabablarga ko'ra hujjatlarning to'liq rasmiylashtirilmagani sabab bo'lgan. Natijada fuqarolar o'z mulklarini sotish, hadya qilish, meros qilib qoldirish yoki bank xizmatlaridan foydalanishda qator muammolarga duch kelardi. Eng asosiysi, ko'p yillardan buyon yashab kelayotgan uy-joylarning huquqiy maqomi noaniq bo'lib qolayotgan edi. Mazkur masalaga huquqiy yechim berish maqsadida O'zbekiston Respublikasining o'zboshimchalik bilan egallab olingan yer uchastkalariga hamda ularda qurilgan binolar va inshootlarga bo'lgan huquqlarni e'tirof etish to'g'risidagi 937-son qonuni qabul qilingan. Qonunga muvofiq belgilangan talab va fuqarolarning huquqlari e'tirof etilishi mumkin. Bu esa ko'plab yurtdoshlarimiz uchun yillar davomida yechimini kutayotgan masalalarga qonuniy asosda nuqta qo'yish imkonini yaratmoqda. Bugungi kunda mazkur qonun ijrosini ta'minlash maqsadida respublikaning barcha hududlarida keng ko'lamli xatlov ishlari olib borilyapti. Xususan shu kungacha 1,5 milliondan ortiq obyekt kadastr xodimlari tomonidan xatlovdan o'tkazildi. Bunda dastlab mahallalar hududi GPS texnologiyalari orqali aniq chegaralanadi. Shundan so'ng hududlar muhandislar o'rtasida taqsimlanib, har bir xonadon va obyekt bo'yicha o'rganish ishlari olib boriladi. Muhandislar tomonidan to'plangan ma'lumotlar UZCAT axborot tizimiga kiritiladi. Agar obyekt bo'yicha ortiqcha foydalanilgan yoki o'zboshimchalik bilan egallangan yer maydonlari aniqlansa, ma'lumotlar avtomatik ravishda e'tirof axborot tizimiga yo'naltiriladi. Mazkur tizim orqali 20 ga yaqin davlat idoralaridan iborat komissiya har bir obyekt bo'yicha xulosasini beradi.
Jumladan Qoraqalpog'iston Respublikasida qonun ijrosini ta'minlash yuzasidan o'zboshimchalik bilan egallab olingan yer uchastkalari hamda ularda qurilgan bino va inshootlarni bosqichma-bosqich xatlovdan o'tkazish bo'yicha mahallalar kesimida reja grafik ishlab chiqargan. Unga muvofiq joriy yilda Qoraqalpog'iston Respublikasining 99 ta mahallasida xatlov ishlari amalga oshirilmoqda. Ushbu jarayonlarga Davlat kadastrlari palatasi Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi filiallaridan qariyb 200 nafar mutaxassis jalb etilgan. 900-son nizom bo'yicha kelamiz, ko'ramiz dokumentlarni, abres tuzamiz, yerlarni, joylarni qaytadan o'lchaymiz barini. O'lchab, UZCAD platformasini toza bazamizga olib tushiramiz, tekshiruvga yuboramiz. Tekshiruvga borib, komissiya a'zolari tomonidan ko'rib chiqiladi, bari ma'qullab, xudo xolasa hammasi yer yo'q fuqarolarimizga atlarni yer bekitib beradi toza nizom bo'yicha. Joriy yilning 10-iyun holatiga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasida 119.174 ta obyekt xatlovdan o'tkazildi. Shundan 33.553 ta obyekt hujjatlari e'tirof avtomatlashtirilgan tizimiga kiritilgan. Balamning atına 24 sotuk yerda o'tkirdi, hukumat basini yig'ilib, qolgan 32 sotuk yerimda tamarqa yer qilib berdi. Burun qo'rqatug'in edik, birov olib qo'yama yerlarimizni deb. Ayni paytda 24.403 ta obyekt muhokama jarayonida bo'lsa, 2114 ta obyekt bo'yicha ma'lumotlar e'lon qilingan. 661 ta holatda rad javobi berilgan. Shuningdek, bugungi kunga qadar 4146 ta obyektga nisbatan yer uchastkasiga ijara huquqi hamda bino va inshootlarga mulk huquqi e'tirof etilgan. Yana 509 ta ish bo'yicha to'lov jarayonlari yakunlangach, hujjatlar navbatdagi bosqichga o'tkaziladi. Xatlov ishlari Farg'ona viloyatida ham izchil davom etmoqda. Kadastr xodimlari mahalla faollari bilan hamkorlikda har bir xonadonni o'rganib, hujjatsiz uy-joylarni xatlovdan o'tkazmoqda. Bugungi kunga qadar jami 158.500 dan ziyod obyekt xatlovdan o'tkazildi. Ularning 116.000 ga yaqini UZCAD avtomatlashtirilgan axborot tizimida faol holatga olib o'tildi. Shuningdek, 75.000 ga yaqin obyekt bo'yicha ma'lumotlar e'tirof avtomatlashtirilgan axborot tizimiga yuklangan. Ayni paytda esa 50.000 ga yaqin obyekt komissiya tomonidan ko'rib chiqilmoqda. Shu bilan birga aholiga qonunning mazmun mohiyatini tushuntirish, fuqarolarning huquqiy savodxonligini oshirish va mavjud imkoniyatlardan samarali foydalanish bo'yicha keng ko'lamli targ'ibot ishlari ham tashkil etilyapti. Yoshlik mahalla fuqarolar yig'inida xatlov ishlarini amalga oshiryapmiz. Xatlov ishlarimiz hozirgi kunda 90% ga yetib bo'ldi ushbu mahalladagi. Har kungulik bizda ham ish rejamiz bor, reja grafikimiz bor, tasdiqlangan. U bo'yicha kamida 4 ta 5 tadan xatlov ishlarini amalga oshiramiz. Xatlovda o'lchangan xonadonlar bo'yicha UZCAD dasturiga migratsiya jarayonida 3 tadan yo 4 tadan faol holatiga o'tkazamiz. Har bir uyga kirganimizda fuqarolarimiz tomonidan o'z vaqtida bizga kerakli bo'lgan hujjatlar taqdim etsa, iloji bo'lsa mana shu uylari bek bo'lmasa, doim odam chiqib tursa, bizning ishlarimiz to'xtamaydi. Prezidentimizning tashabbuslarida yangi qonun chiqibdi. Shu xonadonlarda kadastr hujjatlarini kadastr xodimlari kelib, o'zlari chizib o'lchab ketyapgan. Aholi ham xursand bilan uyma-uy hammani yurib ko'rdi. Oldin bunaqa bo'lmasdi. Biz orqasidan yugurardik. Rahmat shuning uchun aqa-baqa yugurmaydi ekan, o'sha bir yerda o'tirib turib bajarilar ekan. Bu bizga ancha qulay bo'ldi. Tushunmaydigan odamlarga ham ancha yengil bo'ldi. Bugun joylarda olib borilayotgan xatlov ishlari minglab fuqarolarning uy-joylariga bo'lgan huquqlarini qonuniy asosda rasmiylashtirishga xizmat qilmoqda. Eng muhimi, bu jarayon odamlarning o'z mulkiga bo'lgan ishonchini mustahkamlab, mulkdorlar manfaatlarini himoya qilishning amaliy ifodasiga aylanmoqda.